Bakarsın sonra bir gün durdu bana. Sadece struktura da leasingde caiz bir de gel takdiri paketli kısışı. Sıvalı çünkü leasing bu sadım. Leasingde maşin aldım bu hatta. Lakin az yine bu da sana yanında gitti. Bu leasing, o şey leasing açıken kartlarını kredi kısabıdan şekillendirdi. Yani kreditke alarken, iyi önce leasingde üstteki yine faiz koyup görürlerken. Ya savol biraz bu yani tafsilot talab qiladigan savol. Bu savolni berayotgan odamdan o'zi shartnomani ko'rish kerak. Kredit qarz degani. Bizning lug'atda qarz. Kreditning ichida leasing sistemasi bor. Leasing bu nasiya savdo bu. Soddaroq qilib aytganda shunaqa. Bugungi zamonaviy tilli lug'ati bu. Leasing bir narsani narxi 10 ming bo'lsa naqdga, nasiyaga 12 ming desa bu joiz bu. Bu mulk meniki, bu mulkni olib turib nasiyaga 12 mingga sotsam joiz. Endi buni menga sotayotgan kompaniya nima bilan shakllanganligi meni qiziqtirmaydi. Kim bo'lishi ham qiziqtirmaydi uni. Faqat mulk o'ziniki, shu mulkni menga nasiyaga sotsa bo'ldi. Menga mashina beryapti, pul emas. Moshina berganligi uchun moshinani ustiga qo'ygan nasiya savdosi joiz. Lekin bor. Bu sistema bizda yo'q. Bizdagi banklarda 5 tacha qoida bor, o'zgarmas qoida. Markaziy bank sistemasi buni nazorat qiladi. Sizlar yana bank mutaxassislariga men bir narsa o'rgata olmayman, sizlar yaxshi bilasizlar degan ma'noda aytayapman. O'sha 5 ta qoidadan bittasi bank savdo qilishga haqqi yo'q. To'g'rimi? Bank savdo markazi emas. Uşnaka bugünden ki, üç tamallama şartlama kıladı banklarda. Üç tamallama şartlama haridorga, işlep çıkar uçuge, ortada turbi eladı bu. Alı uçunun namıdan işlep çıkar uçuge pul otkazadı, uşa pulunu alı uçudan üstüge faiz bilen aladı. Namını leasing deydi, bu leasing versiyordu. Kredit bu yam. Kars asasında. Lekin bula aytayotgani eğer uşa leasing asasında naqdga 10 minglik narsani nasiyaga 12 mingga olsam bo'ladimizda joiz bu. Bunda uni nimadan shakllanganligi, pulni qatdan topganligi birinchi planda so'ralmaydi. Unaqa so'rayman desangiz, hech bitta savdo qilib bo'lmaydi. Tushunarliga? Rahmat, meni sabr bilan tinglaganingiz uchun. Va alaykum assalom. Savolim bor edi. Masalan, o'g'rini taksis mesela, oğrunu gibi durup, abartma işte, pulumu alıp, çoğusma, çoğusma. Oğrunu uçak sıkıya bakıp koyuş gerek. Bu da ana kanarsalar var. Mesela, ihtimali gaplar var. İhtimali gap dalilini sakıt kıladı. Kayda var. İza vücidel ihtimal, sakatal istidilal degen kayda var. Bir adamını deylik haramdan topadigan mablağı var. Ya'ni ehtimol uni dehqonchiligi ham bor. Ha? Uni uyga borib qoldingiz, mehmondorchilikka bilmaysiz. Bildingizki uni haromdan topadigan strukturasi bor. Oldingizga ovqat olib kelib qo'ydi. Lekin yana bir tomondan ko'ryapsiz, dehqonchiligi ham bor. Ehtimol topildi. O'sha paytda nima qilinadi? Avvalo taqvo qilsangiz o'zingiz bilasiz. Lekin shariat nima deydi? O'sha dehqonchiligidan menga kelgan ovqat deysiz. Bismillah deb yeyishingiz mumkin. O'g'ri deyapsiz. Agar haqiqiy ma'noda hozir o'g'irlik qilib, qo'lida o'g'irlik narsasidan ketayotgan bo'lsa, siz uni joyiga olib borib qo'yishingiz kerak. Majbur sherik bo'lasiz bo'lmasa. Sizni o'g'rini o'g'riligini bilib olib borib qo'yganligingizni bilsa, qonun ham bo'yningizdan tortadi. Jinoyatni ko'ra bilib turib yashirdi deydi. Sizni mashinangiz musodara bo'ladi. Uni ehtimolini bilyapsiz-da? Lekin aniq emas, o'g'ri deb bilasiz, misol uchun. Kuchi iski o'g'irladan misol uchun. Lekin hozir o'g'irlik qilib kelmayapti u. Ha, uni olib borib qo'yaverasiz. Puli sizga halol bo'laveradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga adashmasam ummuhoni bo'lsalar kerak. Xurmo olib keladilar, xurmo. Xurmoni beradilar. Bu mandan sizga ihson deydilar. Hadiya deydilar. Payg'ambar alayhissalom haligini olib hadiyani yeydilar. Shunda aytadilar ki, menga bu sadaqa bo'lgan edi deydilar. Sadaqa. Payg'ambar alayhissalotu vassalom sadaqa yemaganlar. Hech qachon. Payg'ambarga sadaqa joiz emas. Ummuhoniyga sadaqa bo'lgan, u kishi Rasulullohga hadya qilgan.
yeganlarni ko'rib menga sadaqa edi deganda aytganlarki ha u senga sadaqa sendan menga hadiya bo'lib o'tdi deganlar. Bitta narsa o'zi. Sadaqa bo'lib kelsa ham o'sha xurmo o'rtada bitta vosita bilan hadiya bo'lib o'tsa haligi kelgan narsani shakllangani sizga aloqasi yo'q. Tushundingizmi? Agar unaqa narsa bo'ladigan bo'lsa hali aytganimdek hech kim bilan muomala qilib bo'lmaydi. Hech kim bilan. Pichoq ham sotib bo'lmaydi. Pichoqni ham sotyapsan desa bundan qotillik qilishi mumkin. Sotib bo'lmaydi. Lekin siz u bilan qo'y so'yishi mumkin, kartoshka to'rg'ashi mumkin, to'g'rimi? Bularni ehtimoli bilan sotaverasiz, joiz. Lekin aniq bitta qotil, aniq qatl uchun qas qilib keldi-da pichoqni ber desa, unga tekinga ham sotib ham bo'lmaydi, harom. Uzum sotyapsiz, uzum. Sotaverasiz, uni olgan xohlasa yeydi, xohlasa vino qilyapti. Sizga aloqasi yo'q uni. Unaqa ehtimolga kirib kelsangiz, uzum ham sotib bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun islom keng qaraydi. Keng jamiyatda ishonch ustiga va odamlarga iloji boricha o'zaro ijtimoiy muomalalarda mustahkamlikni ta'minlaydi. Ehtimollar bilan odamlarga nisbatan baho berib. Bo'lmaydi. Tashakkur sizning savolingizga ham.